Akalarim, Nike'dan yengillik keldi. Nike Air Vapormax 97 modeli hisoblanadi. Ko'rishinglar mumkin. 别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿叔茶具，他研墨下笔，直接给我撕。 Premium качество da bo'lgan krossovkamizda ko'rinishlari, вид lari boshqacha ko'rib turganlaridek. Подошва larga ahamiyat bersanglar, akalarim, sifatli подошва lar ishlatilgan, juda ham yengilgina va комфортный. Расцветка lari keladigan bo'lsa, 5 xil rangi bor. Ahamiyat berishinglar mumkin. Синий, qora, qora oq подошва da va qop qora qora подошва da. Качество lari juda ham zo'r, akalar, xudo xohlasa, mazza qilib kiyasizlar. Mana синий расцветка sini ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli ishlangan. Размер lari 40 dan boshlanib 44 gacha bor. Narxlari, akalarim, 389 ming so'mdan. Xudo xohlasa, do'konlarimizga kelib bemalol bu modelimizni xarid qilib ketsanglar bo'ladi, akalar. Do'konlarimizda sotuvda bor. Hammanglarni kutib qolamiz, kelaverasizlar. 江湖总是形形色色，谁还没点个？